Hammaga salom bolalar. Mana bugungi video yana yaqin bir necha oy bo'ldi video qo'ygandim. Ishga shofyor qidiryapmiz deb mana bu 5 taligimizga. To'g'risini aytsam bolalar, nechta odamlar qildi bitta shofyorni opitni ancha yildan beri katta trakda yurgan odamni olib chiqdim, o'rgatdim. Ishlayman dedilar. Keyin bir haftada yo aka bu ish menga to'g'ri kelmas ekan deb ishdan chiqib ketdilar. Yana aytaman bolalar, kimda kim ishga qiziqsa, karxonalarni qilaman desa, konkretni ishlamoqchilar, konkretni mana bunga hozir Amerikada juda hozir ko'p odamlar trakdan tushgan. O'sha Oklahoma, Texaslarda ushlayapti odamlarni, o'sha nima deydi? Non-domicile CDLni. Bu trakimiz, bu 5 talik East Coastda yuradi. Bu tomonlarda uncha immigratsiya yo'llarda way stationlar bu tomonimizda yo'q. Kimda kim o'sha Philadelphia, New York tomonida bo'lsa, CDL bo'lsa, ishga olamiz, lekin faqat bolalar iltimos. Juda katta iltimos qilaman. Bu o'zi shu 2 oy ichida 15-shofyor bo'lsa kerak. Karxolerda ishlay olmaydi. Trakdan keladi, va'dalarni beradi. Va'dabozlar deyman men bularni. Va'dani beradi. Qo'ldan lekin aytilgan gaplariga javob berilmaydi. O'ziga ham aytish mumkin, hozir ham aytaman. Nima deydi? Bo'ldi, bu erkakning ishi, erkak qilgan ishni erkak qiladi. O'rganamiz. Men gapimga 100% javob beraman. Erkak u bu deydi-da. Bir hafta, 2 hafta yo bitta hafta chiqadi. Yo'q aka, o'sha eski ishimga boraman, yana o'sha eski ishim yaxshi. Yana o'sha oyligida ishlab yuradi. Ko'pincha gross qiziqadi bolalar, qiziqtiradi. Menda ham shu birinchi chiqqaniga aka, men o'sha shofyor o'sha 2000, 2500, 3000 dollarni shu trakda ishlaymanmi degan savol bo'ladi-da. 100% ishlaysiz bu trakda, 100%. Lekin bu ishlash uchun karxolerni mashina ortishni bilishingiz kerak. Oxirgi shofyorimiz o'rgatganim, bir hafta o'rgatdim. Bitta trip qilib keldik karxolerda, bir hafta o'rgatdim. Keyin aytdi, aka menga pul kerak, men chiqsam maylimi o'zim deb menga aytdilar. Bo'ldi, o'zi chiqing dedim. Yukka borilyapti, bitta mashinani ortishga 1-2 soat vaqt ketyapti. Bir joyga yuk berdik, soatlab qolib ketyapti. Chunki opit yo'q. Mashina ortishni qanday bilishmaydi. Men tayyorman deb ishga chiqqan. Mashina ortishda vaqt ketadi. 3 ta mashina bersak 4-5 soat qolib ketyapti. Конечно, bunaqa paytda u gross qila olmaysiz. Chunki opit kerak bo'ladi, конечно. Raz ortasiz, 5 ta mashina raz kelasiz yardga. O'sha paytda pul ishlaysiz. Mana masalan bu bizlar 1, 2, 3, 4 ta mashina oldik. New Yorkning ichidan 4 ta mashina. Masalan bunga 150 dan ham yo 200 dollardan ham charge qilsa, 40% o'shaniki bo'lardi-da. Bitta bir kunda deylik mana bu 800 dollar bo'lsa, 40% 300 atrofida o'sha bir kunlik puli bo'lardi. Yana bundan tashqari mana yardiga olib kelib, boshqa mashinani olib ketib delivery qilsa, u ham дополнительный o'ziga plus. Kuniga 4 ta 5 ta mashina agar pick up qilib delivery qilsa, normalni ishlasa bo'ladi-da. Kuniga 300, 400, 500 gacha ishlasa bo'ladi bu pick up trakda. Bu local yuradi. Nima deydi? Bu yerda ko'p shtatlarda qo'rqyapti bolalar borishga. Aka, bizlar u tomonga bormaymiz. Immigratsiya ushlayapti. Kimda kim qiziqsa bu ishga bolalar, ishga olamiz, faqat iltimos, yana juda iltimos qilgan bo'lardim. Agar bu ishga uvereni duxlaringiz bo'lmasa, mahsuliyatni bo'yinlaringga ola olmasalaring, bu ish sizlarniki emas. To'g'risi, meni ham vaqtimni olib, drag testlarga yuborib, men bolalarni uni MVRni tekshirib, постоянно boshqa kompaniyalar zakonni qilib charge qilishadi-da. Boshqa kompaniya bo'lganda driverni charge qiladi bu narsalarga. Chunki meni ham vaqtimni oladi, boshqasini ham. To'g'risi, bizda keladilar, bir hafta ishlaydilar, keyin nima qiladi, nima deydi?
mani ishim emas, bu katta mahsulot kerak deb chiqib ketadi. Kerak emas bolalar, agar bunaqa duxlaring bo'lmasa, bu ish kerak emas sizlarga. Karxollarda dux kerak. Ishlab ketgandan keyin bu ishga keyin o'zlaring ko'rasizlar. Karxollarchilar danima men masalan 1 yil, 2 yil ishlayotgan karxollar hech qaysi afsuslanmagan haligacha telefon qilishadi, ishlayman, haligacha gross qilib yotishibdi. Bolalar qiziqqanlar chiqsin bunga, local. Kim New Yorkda yashaydi, вообще dahshat. New Yorkda yashaydigan bo'lsa, zo'r menga. Filadelfiyada ham yashaganlar chiqsa bo'ladi. O'sha CDL bor. Karxollar agar opti ham bo'lsa, olamiz. Bu tomonlarda uncha tekshiruvlar yo'q. Bu tomonlarda way stationlarning o'zi ham yo'q. Shuning uchun qiziqqanlar chiqsin, uni gaplashamiz, ishga olamiz. Mana bu hozir o'zim qilib yuribman. Mana bularni ba'zilarini o'zim chiqib bunga o'rgataman. Mana bu 5 tillikka 1-2 ta 3 ta reys chiqib, men polni o'zim o'rgatishim mumkin bu ishni. Shunaqa. Keyin yana bir narsa. Mana bu trak bir ownerimizniki. Mana bu Shahzodni traki. Mana bu sotilyapti. Qiziqqanlar bo'lsa, mana bu trakini sotyapti. Freightliner. Bu yangilamoqchi ekan. Balonlari polni yangi. Pampaptu trakka o'zi qaragan. APU'si bor, APU'si ishlaydi. Rullari takoy mягкий, o'zini liniyada ushlaydigan datchiklari bor. Bu trakni topishimizga bizlar ancha vaqt sarflaganmiz. Bu trakni sotyapti bolalar. 500 ming mile yurgan traki. Primerna narxini bolalar 75 ming deyapti. Bilmayman. Uni o'zlaring yana akam quturtibdilar narxini. Men qo'yganim emas, bu buni traki, bu o'zidan chiqqan gap. Agar nimalaring bo'lsa, balonlar polni yangi, bu trakka chotga qaragan. Men bilaman, bu trakkiga problema yo'q. Umuman problemasi yo'q trakni. Yo'lda yuradigan trak, buni sotib o'zini aytishi bo'yicha uyoqmoqchiman deyapti. Yangilamoqchiman. Chunki mana bu treyler yangi, 25-yil. Bu trakki endi yuradigan trak, so'rashim, aka yuradigan trak bo'lsa, nimaga bu sotyapti? Haydab yursa bo'ladi-ku deyishlaring mumkin. Buni puliga bolalar bu uyiga down qilmoqchi nima, yangi trakka minmoqchi. Endi hammaning orzu havasi bor. Yangi trak minaman deb shunaqa qilmoqchi. Bo'ldi. Boshqa bu trakda problema yo'q. Kimda kim qiziqsa, ichi endi Freightliner nima, o'sha kojirni hammasi polni navorot pavorotlari bilan buni yarim yil qidirdik bu trakni topish uchun. Umuman problema yo'q. Mana ko'rasang, mana balonlarni ham ko'rishlaring mumkin. Yangi balonlar. Shahzod trakiga juda chotga qaraydi. Men chunki menda shofyor bo'lib ishlaganga ham trakka yaxshi qarab yurgan. Mana orqa baloni bu hech qanaqa rekap pikap emas, yangi balonlar qo'yilgan. Polni trak na ходу, APU'lar ishlaydi, tarillab ukun zarar berdik. Qiziqqanlar bolalar kommentda yo o'zimga agar nomerlarimni bilsalaring SMS orqali chiqinglar. Mana bu trak 75 ming deyapti. Men aytdim, endi sali qimmat aytyapsan bu trakni. Chunki narxni sizlar qo'yinglar. Bozorlarda qancha narx bo'lsa, shuni bir kommentda yozinglar. Faqat so'kmasdan, mabodo bu Shahzod qimmat deb o'rgan bo'lsa, so'kmanglar. Endi hamma o'zi xohlagan narxini qo'yib sotmoqchi bo'ladi, lekin baribir bozorning narxi bilan yurish kerak. Trakda problema yo'q. Umuman transmissiya, motor, klapanlarni regirofa qilindi yaqinda. Water pump almashdi, DEF pamplari almashildi. Juda yaxshi qaraydi trakiga, to'g'risini aytaman. Trak na ходу. Shunaqa. Kimda kim yana bitta trakimizga shofyor qidiryapmiz, karxollerga. Agar kim tayyor shofyor bo'lsa bolalar, menda Volvo 26-yil trak bilan mana bu treylerimiz tayyor. Hozir bu Volvoni bir shofyorimiz
ustaga olib kirgan, hozir remont bo'lyapti. 26-yil. Saligina tomini uribdi. Endi qo'rqib men yana referga borib ishlayman dedi hozir. Nima deymiz? Hay, xo'p deymiz. Mana bu treyleri traki keladi. Erta indin trak tayyor bo'ladi. Kimda kim tayyor shofyor bo'lsa 26-yil Volvo, mana bu 25-yil treyler tayyor Valimo ishga olamiz. Faqat tayyor shofyor kerak. Bolalar o'rgatishga yana men vaqtim yo'q. Uni chiqib o'rgat. Chunki o'rgatasiz, vaqtingizni oladi, unga oylik to'laysiz. Menga ish yoqmadi deydi, chiqib ketadi. Yo bizda o'rganadi, keyin o'ziga boshqa kompaniya qidirishni boshlaydi. Men optim bor, meni nomimni oladi, men shu kompaniyada ishlaganman deb o'zi srazu boshqa kompaniyaga o'tib ketadi. Bu narsalar ko'p bo'ldi bolalar. Shuning uchun agar o'rgatish kerak bo'lgan bo'lsa, men oyliksiz o'rgataman, oylik bermayman. Agar menga 2 oy ishlab bersa, o'sha o'rgatgan kunidan boshlab oyligini o'ziga o'tkazaman. Vaqtimni olib, men uni yo'lga o'rgatib, o'zi bilan chiqib bekora, to'g'risini aytsam, Karxolerda hech kim xohlamaydi ikkita shofyor bo'lib ishlashni, yoqtirmaydi. Shuning uchun juda ko'plar men bilan chiqadi. Men unga qarayman, uni mashinasiga qarayman. Men bir o'zim bo'lsam, undan tezroq ishni hal qilib ketaman, to'g'risi. Yo'qsan optin shofyorlar uchining olib chiqasanmi desa, Karxoler yo'q deydi. Chunki vaqtini ko'p oladi shunga. Bolalar. Keyin yana bitta mana bu yerda treylerimiz bor. Bu ham o'z traki ustida, bu ham erta indin keladi. Freightliner. Точно shuni kopiyasi. Точно Freightliner. Buni traki. Uni ham hali planimiz, agar konkret narx klient chiqsa, konkret narx nasiya sizga ishlab beraman degan narsa menga kerak emas. Konkretni keladi, narx olaman deydi, men traktorlar bilan sotishim mumkin. Nasiya pasiya to'g'risi menga to'g'ri kelmaydi. Buni kelishishimiz mumkin. Telefon qilsalaring men kelishib, bu 20-yil katili, buni bittasini o'zimizni bir o'zbekka sotuvdim, 75 mingga arzon sotuvdim. To'g'risini aytaman, chunki mana bu yetuflarni qaranglar. Mana bu ramalari meniki boshqacha. Haligacha rahmat deydi, ba'zida telefonda gapiramiz, aka o'sha ikkinchi treylerni ham sotasizmi degandi, lekin telefon qilmadim men u bolaga. Chunki men trak treyler bilan sotaman, ikkalasini yaxshi narx bo'lsa sotib yuboraman. To'g'risi. Faqat konkretni klient chiqsa sotamiz buni. Boz prosta chang, e'tibor bermanglar. Hammasi ishlaydi, hammasi chotki. Bu nimada ishdan qaytib prosta traki nima bo'ldi? Ustoga kirdi. Shu Freightliner. Water pumpasini almashtirdik. Shunaqa. Freightlinerda o'zi water pump problema ekan, to'g'risini aytsam, water pumpi Volvoda bunaqa narsalar redki keladi. Shunaqa bolalar. Kimda kim qiziqsa, mana Shahzodning traki bu sotiladi, hozir 75 ming deyapti. Kommentda fikrlarni qoldiringlar. Bizga tayyor shofyor kerak traktorlarga. 30% grossdan to'laymiz. Plus yana bitta shofyor mana mumkin. Chunki bitta shofyorimiz tushdi, uni CDL pravasidan damisal qo'rqdi. Behruz degan bir bola Tojikistondan ishlayotgan edi. U aka shunaqa problema bo'lyapti ekan, qo'rqdi to'g'risi. Shuning uchun uni o'rniga boshqa shofyor nima qilyapmiz, qidiryapmiz. Tayyor shofyorlar bo'lsa, menga aloqaga chiqsin, birgalikda ishlaymiz. Shunaqa bolalar. Kommentariyani, fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Ona ham bu trak sotiladi. Bu yerda точно shu Freightliner bu yerda bor. Trak treyleri bilan agar konkretni klient bo'lsa, konkretni sotib olaman shu degan deyotganlar bo'lsa, sotaman. Atak ishlab yuribdi o'zimizda. Bitta trakimizga o'sha komplektda ishchi kerak. Shunaqa bolalar. Telefon raqamim 929 366 0404. O'sha
929 366 0404. SMS qilinglar, ko'pincha telefon menga bo'ladi, u nimaga boradi? Dispetcherlarga boradi. Svязь bo'lmasa ular ko'tarishadi. Uch SMS yozinglar, nima shofyorlik bo'yichami, yo trak masalasi bo'yichami, yo mana bu bo'yichami. Men sizlarga sirasi chiqaman. Mana bunga o'zim o'rgataman, u 5 talik localga o'zim o'rgataman. Bu uzun emas bolalar, любой ko'chaga bu 5 talik kiradi. Mana uzunligi juda kalta, masalan, uzun pick-up trakda o'xshamaydi. 5 ta mashina olasiz. Kirasiz. Yoki yana bir kelishishimiz mumkin. Mana bu trakimni kelishishi mumkin. Masalan, kelishsak, mana bu 5 talikni deylik o'ziga beraman, faqat menga to'lagan downimni to'laydi-da, bu trakni как o'ziga owner qilib oladi. Bizning ishimizni lekin qiladi. Masalan, bizning mashinalarimizni olib keladi, shunaqa uslovia bilan. Keyinchalik o'zining ishini ham qilsa bo'ladi. Bizning shofyorlar, mana bu hozir bizning shofyorlarga olib kelingan mashinalar, 5 ta mashina. Erta-indin shofyor keladi, 6 ta mashina bu yerga tashiydi, yana bu qilish kerak. U mashinalarni bu yerga tashiydi-da, bularni olib ketib, bu yerdan yardan chiqib ketadi o'sha kun. Shunaqa. Bizlar ish bilan ta'minlaymiz, полностью. Faqat masalan buni downni menga berib, keyin u yog'ini kelishsak bo'ladi. Qanday, nech pulga, agar yo sotib olaman desa, прямой mendan sotishim ham mumkin. Bu 5 talik hozir topish bu qiyin. Mana shunaqa 5 talikni topish bozorda sal qiyin. Juda pul ishlaydigan mashinacha 5 talik. Shunaqa. Shunaqa mollar, menimcha ko'p gapirib yubordim. Negativ yozib o'tirmanglar. Kimda kim qiziqsa, komment qoldiringlar bolalar. Ketdik.